Assalomu alaykum. YouTube orqali bizni kuzatib boruvchi obunachilarimiz. Bugun sizlarga O'zbekistonda eng yangilik yetishtirilayotgan mevalar to'g'risida ko'rsatuv qilamiz. Bugun kivi daraxti to'g'risida gaplashib o'tib ketamiz. Mana ko'rib turibsizlar, bu kivini tagi. Mana kivini tagi 8-9 yilga o'tyapti. Ekilganiga 9 yil, 8 yil bo'lyapti. Shunda uzumga o'xshab, mana so'ritoy qilib tarbiyalanyapti. Bir tub daraxti abiyomini e'tibor berasizlar, qancha joygacha ketyapti mana abiyom. Bu hosiliga e'tibor berasizlar. Hosili juda ham serhosil. Sovuq ta'sir qilmaydi. Buni Tbilisiga ekamizmi deb ko'p savollar bo'ladi, qo'ysak, Tbilisiga ekishdan saqlas buni. Tabiiy sharoitda o'tgan animal sovuqda ham bunga ziyon zahmat yetmadi, qolgan uzumlarimizga ozmoz sovuq ta'sir qildi. Qizig'i mana buni ko'chatlarini mana shunday qilib ko'paytirib qo'yilgan. Yaqinroqdan olib kelsangiz, ko'mi bilan ko'chirib sotish boshlandi. Kimga qiziq bo'lsa, manzil Farg'ona viloyati Quva tumani Yangichek qishlog'i 19-uy. Kelasizlar, ko'chatni shu yerda ko'rasizlar, mana hosillarini ko'rasizlar xonadonimizda. Ko'chatlarni ko'chirib beramiz. Bemalol bizni olib ketishlaringiz mumkin. Sog' bo'linglar. Kimga shunaqa kivi daraxtlari kerak bo'lsa, bemalol kelaverasizlar. Salomat bo'linglar.